9'da qolgan qutganlarimiz keldik. Kutganmidinglar, tayyormisizlar dedi. Hozir press-turda matbuot anjumanidan chiqib, Hodiyona bo'yin go'shtiga oshigani keldik. Hamkasi bloger opalar, qadrdonlar bilan birgalikda. To'g'rimi? Oshlarni mana shu zo'r taomdagilar maqtashdi. Biz cho'ntak deymiz dedi. Bular bu tanlovni qildi. Qani ko'ramiz oshqalarga bo'ladi. Osh zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Gruppadagilar gruppaga tashlab qo'yaman, kim nechta ayron ichganini. O'ldirsa ham osh o'ldirsin. Va aksa bolalarga olib qo'ying. Bo'ldi. Go'sht go'sht. Oshmasmi, go'shtmi? Go'sht ekan qolib ketganlar. Yaxshi bo'ladi. Men sizga go'sht ekan. Yo, manada isbotlari bilan osh kirsa ham yomon bo'lasiz. Qaylar hozir mana endi Ulug'bek olayotgandi, qahramon akam bo'yin go'shti eng ustasi Asakada. Aka, haligi esizdan bir video qilgandik. Ulug'bek deb esizdan yoshlami? Hozir ko'rsatamiz o'zini. Mana o'zi bilan birga turibdi mana shu yerda. Meni ko'rgan ekanmi bu? Seni deydi. Aka, meni Burhonjonni ko'rdingmi? Siz tayyorlab chizganmisiz mana shu yerda? Yo, mana xolos mana ko'rib turayotganlar, ko'radiganlar mana bundan buyog'iga. Mana mashhur Ulug'bekka o'xshaydimi, o'xshamaydimi mana? Fikringlarni yozasizlar. Mana tur endi sen. Mana kela olasizlar pashetga. Bo'ling endi. Bu Hasanmi, bu Husanmi? Endi o'rnimni bering, nima bo'lsa. Boring, baqirib keling. Baqirib kelyapti shaqa bor. Assalomu alaykum. Siz hayotda sport qilasiz. Ali shamlarni kutyapti. Og'zi kiradi, hozir pop-pop qilib. Lekin buni bekarligini biroq bilmaydi. Mana endi. Ayol. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Ha, bu da söz. 9 sınıftan Nodirbek. Mana bugun 9-da. Islom bey bilan qasi ekan. Evet, bu sözler bo'lyapti. Men aytsam oxiri dono bilan ishlaganlaridek. Qadrli, qadrdonlar, Facebook do'stlar, YouTube do'stlar, xullas ijtimoiy tarmoqda bizni ko'rib turganlar. Mana Asaka osha mashhur osha endi haligi qolgan viloyatlarga, qolgan tumanlarga hurmat saqlangan holda aytaman. Asakani oshiga yetadigani yo'q. Bedana tuxumlisini, kavartak tunoq deb qo'yadi. Mana qalampirlari, yog'lari, go'shtlari bilan. Qani kiramiz endi Ulug'bekjon, uzmay olib kirasiz mana mashlar bilan. Oshapam Asaka oshini yaxshi ko'radi-da. Bir boshqacha suyadi qanaqadir. Ha. Asakani anjon o'zimiz shahardoshlari ham zo'r, lekin baribir Asakani havosi yetishmaydi osh uchun. Mana o'shaning uchun Asakaga kelib osh yeyapmiz. Ha, muhitda gap bor. Asakaga kelib osh yemasdan ketsak baribir uyat bo'ladi, o'shaning uchun. Hozir Islom akaning sazasini o'ldirganimiz kelmadi. Islom akaning sazasi o'lguncha boshga kesilsin, ha? Sho'ramizni tayyorlayotganimiz. Hozir mana achchiq sho'rvasi bor. Bu nima? Buni tayyorlayapmiz hozir. Bunga tuz qo'shamiz. Hamma hayron bo'layotgandir, chiroyli olayotgan operator kim ekan deb. Yo'q, hamma hayron bo'lishmaydi.